Prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga ko'ra muborak Ramazon oyida mehr insonparvarlik operatsiyasi amalga oshirildi. Asosan ayollar va bolalardan iborat 156 nafar vatandoshimiz yurtimizga qaytarildi. Ayni paytda ularga Toshkent viloyatining so'lim maskanlaridan birida tibbiy, psixologik va ma'naviy yordam ko'rsatilmoqda. O'z qo'llari bilan osuda shirin hayotlarini jaholat shamolida chirpirak qildirganlarning bugun boshlari egik. Jahannam qaridan qutqarilib yurtimizga olib kelingan ko'p balolarni ko'rgan ayollar, beg'uborlik bilan erta xayrlashgan bolalar vatanimizning musaffo osmoni ostida insoniylik qanday bo'lishini, mehr oqibat nima ekanligini anglashyapti, ko'rishyapti. Prezidentimizning xalqimizning bag'ri kengligidan, kechirimliligidan ular lol qolib, mum tishlab turganlariga guvoh bo'lasiz. Sog'lomlashtirish reabilitatsiya markazida zalolatga botgan o'zlarining aytishlaricha yolg'on va'dalarning, o'tkinchi hoyu havaslarning qurboniga aylanganlarning so'zlarini eshitamiz. Yaxshi narsani yo'qotganingizdan keyin qadriga yetasiz ekanda. Shu yerdagi har bir nimani o'ylayman, har kun tushimda O'zbekistonga ketgan bo'laman. Ketgan bo'laman, xursand uyg'onsam u yerda bo'lib qolaman. Shunaq bo'lib shu 4-5 yil hayoti shu yerda ketdi. Sog'ligimni, farzandlarimni, oilamni yo'qotdim. Jahannamdan chiqdik desam to'g'ri bo'ladi. Bu yerda juda ham nima deydi, yaxshi sharoitlarda mana davolashyapti. Bizdan kasallarimiz davolab, tekshirishib, tahlillar qilishib, hamma yangi nima kerak bo'lsa, kiyim kechak, oziq-ovqat, hamma narsasi oliy darajada. Prezidentimizga rahmat. Sog' bo'lsinlar. Hammamiz duo qilyapti. Tinchlikni qadriga yetsin odamlar. Shunaqa chiroyli hayotni qadriga yetsin. Bizga o'xshab hech kim aldanmasin. Mana prezidentimiz olib chiqdilar bizani o'sha yerlardan, tashlab qo'ymadilar. Bizani tashlab qo'yishadi. Biz endi hech kimga keraksiz odammiz deb o'ylagandik, lekin yo'q, adashgan ekanmiz. Pushaymonligimni qanday tushuntirsam bu narsani. Shunaqa pushaymonmanki, uyg'onsam tush bo'lsa, yomon tush bo'lsa-ki, bu yoqqa bormagan, ko'rmagan, shu bombyoshkalarni eshitmagan, oldingi mana shu hayotimga qaytib qolgan bir tush bo'lib qolsa deb o'ylayman. Hozir ham mana o'zimda emasmanda, hozir rostdan O'zbekistondamanmi yo'qmi, ishonish qiyin bo'ldi, lekin judayam pushaymondaman. Munira Sobirjonova 32 yoshida 3 farzandini olib turli qing'ir yo'llar bilan qirg'in barotlar bo'layotgan yurtlarga chiqib ketganiga 3 yildan oshgan ekan. Madinasi o'shanda 12 yoshda bo'lgan. Yuragingiz larzaga keladi. Bugun uning qo'lida jangohlarda tug'ilgan 5 oylik chaqalog'i bor. Muniraning o'zi ham qizi Madinasidan keyin 3-chi eridan farzand ko'rgan. Uning tug'ilganiga bugun 10 kun bo'libdi. Kiyim kechak, oziq-ovqat hamma narsalar yetarli, buni qadriga yetamiz. Madinaning, Muazzamning, Muhammadning otasi Alisher Boydadayev farzandlari yurtimizga qaytarilganini televizordan ko'rib, reabilitatsiya markaziga kelgan. Uydan bolnitsaga borib kelamiz deb chiqib ketib, shuni qaytib kelmagan. Hech qanaqa xabar yo'q edi. Jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashmoqlikning so'zsiz tasvirlari. 20 yildan beri farzandlarimni ko'rmasdim. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Mana qaytarib olib keldilar, mana 3 nafar farzandim, mana katta qizim. Farzandlarimni ko'rmayman deb o'ylagandim. Mo'jiza bo'ldi bu, haqiqiy mo'jiza bo'ldi. 7 yil oldin 2 nafar farzandini olib dom daraksiz ketgan Gavhar Zuhriddinova ham otasi bilan ko'rishdi bugun. Qo'lida 3-chi bolasi. Televizorda ko'rdim. Televizorda samolyotga chiqyapganda ana Abdullo devaram tanidim. Ey ana Abdullo dedim. Shu kuzatdim mana axborotni, bu qayda? Mana yugurdim EGB'ga. Bularga xabarim topaman deb. Oxiri topdim. Mana şeydagi shu yurtdoshimizga kechani kecha kunduzi kunduz demasdan shu xalqini farzandidan tinchligiga yugurganiga ming rahmat. Ota onasi qabul qilmagan farzandni yurtimiz qabul qildi. Endi bular endi adashdi bir. Er orqasidan ketdi-da. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni tadbirlari bu yerda ham o'tkazildi. O'q ovozlardan boshqa narsani eshitmagan bolalarga davlat va jamoat tashkilotlari tomonidan tom ma'noda shodliklar ulashildi. Ayniqsa maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan 4 kun oldin bir burda nonga zor bo'lib javdirab yurgan bolalarga mehr oqibat ko'rsatildi.
Vazirlik tomonidan ularga teatrlashtirilgan tomoshalar namoyish etildi. Shirinliklar ulashildi. Qo'g'irchoqlar, velosipedlar tarqatildi. Ulashilgan sovg'alarning ko'pligidan bolalar yana o'z dunyolariga qaytishdi. Vatanimizda ularning beg'uborlik fasli boshlandi. Sog'lomlashtirilib, ruhiyati yaxshilanib borayotgan bolalarning quvnoq ovozlaridan ularning onalari ham ta'sirlanganlarini tasvirlarimizda ko'rib turibsiz. Ularning g'ubor bosgan qalblarini mehr nurlari ravshanlantirayotgani rost bo'lsin.